Amir avto savdo kechki bozorida sizlar uchun arzon narxda yaxshi Epica mashinasi kelib qoldi. 2008-yil 297 ming kilometr masofani bosib o'tgan 3-piyasi avtomat korobkasi bo'ladi ukalar. Mashina holati zo'r holat turibdi. Kraska holati 3 ta detalda bor ekan. Shu bitta kirli, orqa kirli va bagajda bor ekan. Qolgan joyi top-toza ekan, o'zingiz uchun tekshirib, piraka qildirib olasizlar. 4 ta yaxshi Vossen diska balonlar qo'yilgan. Salon qismlarini ko'rsatib o'taman ukalar. Salonlari ham zo'r holat turibdi. Mashinaga yaxshi qimmat chexol, xo'p, ko'rib solingan avtomat korobka, klimat kontrollari bor. Shu antrada necha ularkan lokamiz, mejgar portlargacha bor ekan. 297 ming probeg yurgan. Pokoleniya gaz balonli uстановka qilingan, orqa tomonini ham ko'rishingiz mumkin. Yaqinni polni, kapitalni motor korobka ходовойlarni remont qildirib qo'yishgan ekan. Texnik holatdan hech qanaqa muammosi yo'q ekan. Kuzovlar ham zo'r holat turibdi, qirilib, chizilib, urinib qolmagan. Mashina xullas olib mazza qilib minasizlar. Bu mashinamizni mazza qilib minishingiz uchun tortishib $5,900 tushirib qo'ydi. Sizlar xohlagan dokument bo'ladi ukalar.